Diqqat qiling, tezkor ob-havo ma'lumoti. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. O'z viloyatingizda qanday ob-havo bo'lishini bilib olishingiz mumkin. Buning uchun video boshida bir don like va podpisatsiya tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Unga ko'ra 1-3 noyabr kunlari asosan yog'ingarchiliksiz ob-havo kuzatiladi. 2 noyabrga kelib esa Toshkent viloyatining ayrim joylarida kechasi va ertalab biroz qisqa muddatli yomg'ir yog'adi. Havo harorati asta-sekin ko'tariladi. 3 noyabrga kelib esa kunduzi 20-25 darajagacha isiydi. 4 noyabrdan O'zbekiston hududiga nam va sovuq havo massalari kirib kela boshlaydi. Respublika hududi bo'yicha yomg'ir yog'adi. Kunduzi havo harorati Qoraqalpog'iston Respublikasi Xorazm viloyatlarida 10-15 darajaga pastlaydi. Qolgan viloyatlarda esa issiq ob-havo saqlanib turadi. 5 noyabrdan nam va sovuq havo massalari O'zbekistonning barcha hududlariga tarqaladi. Sovuq harorat fonida 5-8 noyabr kunlari respublikaning barcha viloyatlarida 9-10 noyabrda sharqiy viloyatlarda vaqti-vaqti bilan yomg'ir yog'adi. Respublikamizning tog'oldi viloyatlarida yomg'ir qorga aylanadi. Havo harorati asta-sekin pasayadi. 1-10 kunlikning oxiriga kelib harorat kechasi 8 daraja iliq, kunduzi 7-12 darajani tashkil qiladi. Noyabr oyining 2 va 3 10 kunliklarida harorat kechasi 8 daraja iliqdan 0-5 daraja sovuqga, kunduz kunlari esa 10-15 darajadan 8 darajaga pastlaydi. Sizga aytmoqchi bo'lgan qisqacha xabarlarim shular iborat edi. O'zingizni asrang, salomat bo'ling.